Assalomu alaykum. Shashlik bormi? Bor, aka. Manga bitta qo'y. Manga ikkita tovuq. Bo'ldi, yes qilamiz. Aka, mana aytgan qo'yingiz. Siz jinnimisiz? Singlim, mana siz aytgan ikkita tovuq. Men. Sen jinnimisan? Man senga shashlik aytganman. Aytgan narsalarni olib kelyapman-da. Ha, bo'pti, hozir shashlik aytib qo'yaman. Sen aytaymizmi? Bitta Sezar olib kel. Manga Napoleon. Akajonim, so'raganingizdek Sezar bilan Napoleon. G'alatiroq aytsanmi? Tutiyda uxlab qolganmi, bilmayman. Yo'q, uka, shashlik bo'lib qoldimi? Bo'p qoldi, aka, bo'p qoldi. Hozir 5 minutda chiqadi, aka. Menga qara, shashlikni atmay qil. 5 barmoq olib kel bizaga. Mana, aka. Uzr, aka, mana. Mana, aka, 5 barmoq. Siz jinnimisiz? Ko'ngilli ham aynitib yubordingiz. Boring, bitta yaxshi suvingizdan olib keling. Akajon, suv so'rovdingiz, Flavis. Amerikadan keltirilgan moviy malina ta'mi, yangi chiqqan. Ichib ko'ring, o'ta mo'tadil. Subtropik mamlakatlardan ham topolmaysiz. Bitta iching, iching, iching. Siz ham iching. Вообще ta'mi zo'r ekan, a? Aka, O'zbekistonda любой do'konlardan topsangiz bo'ladi. Suv desa yaxshisini olib keladigansan-ku, shustri. Menga qara, biz turmoqchimiz. Faqat dollarda-da, maydalab bergan. Bo'ldi, aka, maydalab beramiz. Yo, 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 maydalama uni yirtib. Ye, so'm qilib kel, so'm. Yo, xavotir.